Yashamayman sen bilan. Yo'qol onang eshikka. Ketaman. Charchab ketdim. Tinchlikmi ovsin? Onamnikiga ketaman. E, onangiznikida pishirib qo'yibdimi? Ular ham kutib turganlari yo'q, qizim, qachon ajrashib kelarkan deb. A, biz ham sabr qilganmiz, kam bo'lganimiz yo'q. Sizlargacha o'zi ko'z tekkan. Voy, o'q tekkan. Ko'z tekkan, ovsin, o'qitib yuborishinglar kerak o'zinglarni. Shunaqa deb o'ylaysizmi, ovsin? Voy, manga ishoning. Iye, tinchlikmi, ovsin? Ketaman. A, eringiz yurib ketdimi? Yo'q, ey, astag'firulloh. Yurgani yo'q. Xunuksan, qarisan dedilar. Voy, buni yo'li oson. Qanaqa? Yuzingizga kechqurun suzma surasiz. Bodringni qo'yasiz. Ertalabgacha oydekkina bo'lasiz xolasiz. Moldekkina bo'lasiz. Yo'q, hozir moldekkina, ertalab oydekkina bo'lasiz. Voy, rostdanmi, ovsin? Voy, manga ishoning, ovsin. Voy. Voy, ovsin, o'zingizmisiz? Nima bo'ldi? Voy, ovsin, yordam bermadi-ku mana bu. Buni yuvmadingizmi? Buni yuvish kerakmidi? Voy, Endi nima qilamiz, ovsin? menda plan B bor. O'xsharmikin? Siz manga Ishonaman, ovsin, faqat tezroq hal qilaylik. Yalang oyoq yoshligimni eslasam jim. O'tiring, ovsin, man paketni nimaga uchab oldingiz? Bu Marhabo kosmetolog, 11 yillik tajribaga ega oliy ma'lumotli kosmetologlar. Ha, ovsin, hozir makiyajlar qilib qo'yarlar menga. Obbo, o'zi dudir sizni. Marhabo, o'zingiz tushuntiring bunga. Man kosmetolog sohibi.